Assalomu alaykum. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi kompyuter grafikasi. Adobe Photoshop dasturi kasbiy faoliyatda animatsiyalardan foydalanish va ularning afzalliklariga bag'ishlangan. Kompyuter grafikasi bu kompyuterda turli xil tasvirlarni, jumladan rasmlar, chizmalar, multiplikatsiyalarni yaratish, saqlash va qayta ishlash bilan shug'ullanadigan informatikaning muayyan sohasi hisoblanadi. Kompyuter grafikasi grafik axborotni tasvirlash turiga va tasvirni qayta ishlash algoritmlariga ko'ra tasniflanishi mumkin. Tasvirlarni taqdim etish usuliga ko'ra kompyuter grafikasini 2 o'lchovli 2D grafika turiga ajratish mumkin hamda 3 o'lchovli 3D grafika turiga ajratish mumkin. Tasvirni shakllantirish tamoyiliga ko'ra rastli grafika, vektorli grafika, fraktal grafika turlariga ajratish mumkin. Agar biz rastli grafikani oladigan bo'lsak, rastli grafikani asosini nuqta piksel tashkil etadi. Mana rasmda ko'rib turgandek, o'sha piksel sariq rangdagi piksel, qora rangdagi piksel o'zi odatda kvadrat shaklidagi shakllantiriladi. Vektorli grafikaga keladigan bo'lsak, vektor so'zidan olingan, demak matematikada, algebrada vektor tushunchasi mavjud. Vektor muayyan uchidan ma'lum bir burchak asosida yo'naltirilgan nur tushuniladi va bu vektorni formulaga keltirish mumkin va vektorli grafikada muayyan elementlar pikseldan farqli ravishda geometrik figuralarni matematik formulalar orqali shakllantiriladi. Misol uchun mana rasmda ko'rinib turgan vektorli grafika tasvirida doirani formulasi, uni markazini, koordinatalari, radiusini qiymati, kesmani uchlarini koordinatalari, uzunligi hamda mana bezye egri chiziqlar yoki siniq chiziqlar ularni formulaga keltirish mumkin va tasvirlar formula asosida saqlanishi mumkin. Fraktal grafikaga keladigan bo'lsak, bu fraktal grafika odatda dasturlash imkoniga ega bo'lgan turli xil ajoyib figuralarni funksiyalardan foydalangan holda mana 5 qirrali yulduz asosida dasturni yaratib, o'sha dastur yordamida yaratilgan 5 qirrali yulduzni ko'paytirib turli xil koeffitsiyentlar yordamida joylashtirish imkonini beradigan grafika. Bu hozirgi kunda fraktal grafika keng ko'lamda qo'llanilmoqda. Mana uchburchaklardan foydalanish, turli xil shakllar hosil qilishda ishlatiladigan grafika hisoblanadi. Va mana grafikada muhim bo'lgan jihat rang, grafik tasvirda rangini qo'llash, qaysi rangdan foydalanish masalasi. Va buning uchun rang modellari degan tushuncha ishlatiladi. Rang modellari keladigan bo'lsa, kompyuter grafikasida eng ko'p qo'llaniladigan modellar bu RGB modeli. RGB bosh harflardan iborat. Red qizil rang, green yashil rang, blue ko'k rang. Mana shu 3 ta rang asosida ularni kesishmasidan, aralashmasidan hosil qiladigan ranglar to'plami. Mana pastdagi rasmimizda mana 4 ta to'rtburchak har xil rangda tasvirlangan, o'sha ranglarning kodlari berilgan. Qaysi rang bilan qaysi rang, mana 24-rang bu qizil rang, 227-rang bu yashil rang, 240-rang bu moviy ko'k rang va bularning birlashmasi mana shu zangori rangni keltirib chiqaradi. Smik modeli bu 4 ta rangdan iborat, bularni ayiruvchi model hisoblanadi. Qizil rang odatda bu smik modelida binafsha rang asosiy ranglardan biri, havo rang asosiy ranglardan biri, sariq rang asosiy ranglar va shu jumladan qora rang. Mana shu 4 ta rang asosida ranglarni hosil qilishimiz mumkin. Odatda RGB modeli fotoeffektiv, fotorealistik tasvirlarni, ranglarini tasvirlashda ishlatiladi. Monitor ekranda ularni ko'rish imkonini beradi. Smik modeli odatda bosma nashr hujjatlarini, poligrafiya mahsulotlarini chop etishda qo'llaniladigan rang modeli hisoblanadi. Rastli grafika bilan ishlash uchun ishlatiladigan dasturlar. Bularni mana Paint, oddiy har bitta operatsion tizimda Windows operatsion tizimida standart dasturlari turkumiga kiritilgan Corel Photo Paint dasturi, Image Editor dasturi va professional darajada ishlatiladigan dasturlar, rastli grafika dasturlari Adobe Photoshop, GIMP va Photopost Pro, Krita dasturlarini olishimiz mumkin. Vektorli grafika bilan ishlashda ishlatiladigan dasturlar Adobe Illustrator dasturi, Corel Draw dasturi, Inkscape dasturi. Bular orasida Corel Draw eng yuksak imkoniyatga ega bo'lgan, shu jumladan Adobe Illustrator ham, Inkscape dasturi bu bepul tarqatiladigan dastur sirasiga kiradi.
Endi mana shu rastli grafika bilan ishlashda hosil qilinadigan grafik fayl formatlariga keladigan bo'lsak, bular turli xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana eng ko'p oddiy ravishda rastli tasvirlar bilan ishlashda BMP bitmap picture so'zidan olingan fayl formati ishlatiladi. TIFF formati ishlatilishi mumkin. JPEG mana fotorealistik tasvirlarni suratga olishda odatda smartfonlarda yoki bo'lmasam mana raqamli kameralar yordamida suratga olingan tasvirlar JPEG formatida saqlash yaxshi samara beradi. GIF formati bu unchalik katta bo'lmagan tasvirlarni hosil qilishda ishlatiladigan graphic interchange format nomidan olingan. PNG formati bu tarmoq orqali uzatiladigan tasvirlarni formatiga mos keladigan format. Va boshqa yana bir qancha fayl formatlarini keltirib o'tish mumkin. Adobe Photoshop dasturi bilan ishlash asoslariga keladigan bo'lsak, Adobe Photoshop dasturi bugungi kunda havaskor fotograflar va talabalardan tortib to dunyodagi mashhur professional dizaynerlar tomonidan qo'llaniladigan dastur sirasiga kiradi. Dastur litsenziya asosida tarqatiladi. Interfeys murakkabroq, oddiy rasm grafikasi dasturlarga qaraganda. Agar dastur interfeysini ko'radigan bo'lsak, bunda odatiy ravishda menyu bandlarini ko'rishimiz mumkin. Uskunalar panelini ko'rishimiz mumkin. Chap panelda montaj stolini ko'rishimiz mumkin va palitralar bilan ishlash panelini ko'rishimiz mumkin va pastda muayyan holat satri kerakli parametrlarni boshqarish uchun mo'ljallangan tugmalarni ko'rishimiz mumkin. Va uskunalar panelini oladigan bo'lsak, bir qancha uskunalar paneli mavjud. Bularni toifalarga ajratadigan bo'lsak, guruhlarga ajratadigan bo'lsak, tanlash uskunalari mavjud. Tasvirdagi muayyan elementlarni tanlab olish uskunalari, bular bir-biriga o'xshash, lekin ma'naviy jihatdan mana to'g'ri sohani belgilash, avval sohani belgilash yoki bo'lmasam matnli ma'lumotni tanlash, mana juda ham yaxshi xususiyatlar bor. Tanlashda ishlatiladigan lasso elementi, magnitli lasso elementlari, bular o'sha tasvirdagi kerakli operatsiyalarni avtomatik ravishda belgilash imkoniyatlarini beradi. Keshish uskunalari bor, o'lchash uskunalari bor. O'sha kerakli rang etalonida o'lchash, lineyka yordamida o'lchash yoki bo'lmasam retushlash uskunalari yordamida eskirgan rasmdagi nuqsonlarni bartaraf qilish uchun ishlatiladigan uskunalar mavjud. Bo'yash uskunalari mavjud. Bu oddiy bo'y qalam yoki bo'lmasam ma'lum bir rangni o'zgartirish uchun ishlatiladigan uskunalar. Chizish va yozish uskunalari, bu pero yoki bo'lmasam ma'lum bir gorizontal yoki vertikal matn ko'rinishidagi ma'lumotlarni kiritish imkonini beradigan uskunaviy vositalar. Navigatsiya uchun ishlatiladigan turli xil uchida grafika bilan ishlash imkoniga mo'ljallangan uskunalar ham mavjud. Bu Adobe Photoshop dasturi imkoniyatlarini yanada oshiradigan uskunalar hisoblanadi. Yangi hujjatni yaratish uchun odatda menyu satridan fayl bandini tanlaymiz va undagi sozdat buyruqlar ketma-ketlikni bajaramiz va natijada quyidagi oynaga ega bo'lamiz va bu oynada biz hujjat oynasini nomini kiritishimiz kerak. Hujjat o'sha nom bilan saqlanadi. Keyinchalik hujjatni tasvirni kengligi bu millimetrlarda, piksellarda, turli xil o'lchov birliklarida berilishi mumkin. Balandligini berishimiz mumkin va bir dyumdagi piksellar soniga qarab tasvir sifatini aniqlash parametrlarini kiritishimiz mumkin va albatta qaysi rang modelidan foydalanish imkoniyati taqdim etiladi. Foydalanuvchi mana shu rang modelini tanlab o'rnatishi mumkin va sozdat tugmasi bosilgandan keyin o'sha berilgan parametrlar asosida sahifa yaratiladi. Hujjatni saqlashda menyu satridan foydalanib fayl saqlanib buyruqlar ketma-ketlikni bajaramiz va natijada ochilgan oynada tegishli papka tanlanadi. Papka ichida biz faylni nomini kiritishimiz kerak va faylni o'sha formatini tanlab kiritishimiz kerak va saqlanib tugmasini bosishimiz kerak. Qatlamlar bilan ishlash, mana bu juda ham yaxshi jihat hisoblanadi. Ko'pchilik mana odatiy kompyuter grafikasi bilan ishlash dasturlarida qatlam degan tushuncha ishlatiladi. Qatlam bu pog'onasimon joylashtirilgan alohida qatlamda joylashtirilgan elementlar, tasvir elementlarini mujassam etadigan element hisoblanadi. Bu qatlamlar har bittasi o'zining nomiga ega bo'lishi mumkin. Qatlam ko'rsatilishi mumkin, qatlam bekitilishi mumkin, yashirilishi mumkin. Qatlamni tasvirlash, ko'rsatish mana rejimlari nuqta qo'yilsa qatlam ko'rsatiladi, nuqta olib qo'yilsa qatlam yashiriladi va hokazo.
qatlamlar bilan ishlashda juda ham muhim element bu qaysi qatlamdan keyin qaysi qatlam keladi va asosiy o'sha tasvir uchun qaysi qatlam yaxshi ahamiyatga ega ekanligini ko'rsatishi mumkin. Yangi qatlam yaratish uchun menyu satridan sloy новый buyrug'i ketma-ketlik bajariladi va natijada o'sha qatlamga nom berish mumkin bo'ladi. Avtomatik ravishda odatiy tarzda qatlam sloy 1, sloy 2 nomi bilan belgilab chiqiladi va foydalanuvchi xohlasa uni nomini o'zgartirishi mumkin. Animatsiya yaratishning asosiy dasturiy vositalariga keladigan bo'lsak, animatsiya bu ketma-ket o'zgaruvchan tasvirlar, kadrlar bo'lib, buning natijasida harakatlanish illyuziyasi hosil bo'ladi. Bugungi kunda turli xil animatsiya dasturlari ishlatiladi. Eng ko'p ishlatiladigan oddiy internet resurslarida joylashtiriladigan turli xil logotiplar, bannerlar, harakatlanuvchi bannerlar, GIF animator dasturi yordamida yoki GIF Movie Gear dasturi, Easy GIF animator dasturlaridan foydalanib yaratilishi mumkin. Foydalanish unchalik murakkab emas, qulay. Faqat o'sha oldindan tasvir ko'rinishidagi grafik fayllarimizni tayyorlab, keyin uni dastur oynasiga tushirib, kerak bo'lgan paytda uni tahrirlab, animatsiya effektlarini qo'llash mumkin. Professional animatsiya dasturlari sirasiga Adobe Animate dasturi, Blender dasturi, Tone Boom Harmony dasturi, Synfig Studio dasturi kiradi. Va mana Easy GIF animator dasturini oladigan bo'lsak, Easy GIF animator dasturida biz tegishli rasmlarni dastur sahifasiga tushirib olamiz, yuklab olamiz va unda kerakli parametrlarni o'rnatib, uni ijrosini ta'minlash uchun mana animatsiya degan menyu rejimiga kirib, animatsiyani ijro etib ko'rishimiz mumkin. Va bu animatsiya ijrosida vaqt parametrlari, harakatlanish effektlarini joriy etishimiz mumkin. GIF animatsiyaga mana misol oddiy 4 ta figuradan iborat bo'lgan yoki yer sharini aylanishi bilan bog'liq bo'lgan 16 ta rasmdan iborat bo'lgan mana harakatlanish effektlarini hosil qilishimiz mumkin. Blender dasturi bu murakkab 3D modellashtirish asosida ishlab chiqiladigan turli xil animatsiyalarni harakatlantirish imkonini beradigan dastur hisoblanadi. Blender dasturi odatda kompyuterga o'rnatilishida xotiradan juda ham ko'p joy talab qiladi va parametrlar mana shu kompyuter parametrlari, konfiguratsiya parametrlari Blender dasturi talablariga mos kelishi kerak. Va ta'lim jarayonida animatsiyalardan foydalanishning samarasini ko'radigan bo'lsak, animatsiya endi elektron darsliklarni yaratishda ko'p qo'llanilmoqda. 3D darsliklar va boshqa o'quv dasturlarini yaratishda, shuningdek o'rganiladigan materiallar bo'yicha taqdimotlar va hisobotlar yaratish uchun ishlatiladi. Animatsiya bilamiz, mana PowerPoint dasturida ham animatsiya effektlarini joriy etishimiz mumkin. Animatsiyani PowerPoint dasturida 4 xil turdagi effektlari mavjud. Bulardan samarali foydalanib va nafaqat animatsiya effektlari, balkim slaydlar orasidagi o'tishlarni ham sozlashimiz mumkin. Video proyektordan foydalanib turli xil ma'ruzada animatsiya effektlari joriy etilgan turli xil taqdimotlarni namoyish qilishimiz mumkin. Animatsiya talabalarning faolligini rag'batlantiradi, motivatsiyasini oshiradi va materiallar yaratishda samarali o'qituvchilar o'quvchilar animatsiya qahramonlarining jonlanishini ko'rishlari, ularning harakatlarini kuzatishlari mumkin. Animatsiya bilan o'quv jarayonining samaradorligi 89% ga oshishi kuzatilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.